Yaxshi ko'raman. Bitta uy olib berasiz, qolgani o'zimdan. Yeyapsizlar hamma. Assalom. Iyul. Men qizingizni sevib qoldim. Ha. Nima ish qilasiz, bacham? Men o'zi stilistman. Bacham. Пошёл нах. Assalom. Yürü. Stul o'tiring, bacham, turing. Turing, mana bu yerda stul o'tiring. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima ish qilasiz, bacham? Tap qilib sotaman. Mani qishloqqa Abduhalil Tapish desangiz, hamma taniydi. Uchta tilni bilaman. Qaysi tillar, bacham? Mol tilini, quy tilini, eshak tilini bilaman. Aylisi mana bu to'qqiz. Buva, qandoqsiz? Yaxshi, yaxshi, rahmat. O'zlaridan so'rasak, kimsiz o'zi? 2008 вор закон сила. Menga qizingizni bermasangiz, jo'raman, tushunyapsizmi? Yirtib tashlayman. Yoring, yoring. Ha? Bu so'ragan ayb yo'q, bo'yindagi so'zgacha nima u? Xudo buva, bu вор закон lar tirosi, tushunyapsizmi? Assalomu alaykum. Xullas, man qizingizni yoqtirib qoldim. Menga bermasangiz bo'lmaydi. Man o'zi hech narsa ish qilmayman. Pul o'zi keladi. Ikkita, uchta metan заправка larim bor. Понятно? Oh! Mana man kuyovimni topdim. Mana.